Baska nima qilgan? И уже нравится. Sensan sevarim inon Аранжировка классная. Sensan sevarim inon Qondir jigarim inon Hicran gecesi canım felakka yeter Yoktur nazarim inan Yoktur nazarim Класс. Ko'p zamondin bir pariga mubtalo man aylayin Ko'p zamondin bir pariga mubtalo man aylayin Shu sababdan rangi ro'yima g'arabon Shu sababdan rangi ro'yima qahramon aylayin Аранжировка классная. Aranjirovkasini kim qildi? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Salomlashamiz oldi. Assalomu alaykum. Salom alaykum. Xo'p, Shohrux kim qildi buni aranjirovkani? Ilhomlanib Ismlari. Birgami? Birga qildinglarmi? Taniyman bu bolani. Bu yaxshi. Butun hofiz bu. Bizni ham tanittirsinlar o'zlarini. Assalomu alaykum aziz ustozlar. Men Farg'ona viloyati Farg'ona shahridan Ha, vodiy. G'aniyev Zalika. Shohrux Mirzo. Men G'aniyev Shohrux Mirzo, Farg'ona viloyati Farg'ona shahridan, yoshim 42 da. Farg'onalik juda ham ko'p ishtirokchilar bor. Nimangiz bilan ajralib turasiz ulardan? Nima deb o'ylaysiz? Endi har bir gulning o'z hidi bo'lgandek, bugun biz Bo'ldi, ham siz javob berishingiz bilan ajraldingiz hozir. o'zi asli doirachiman. Men 6 yoshda yozishni bilmasdan musiqa maktabiga borganman. Musiqa maktabida meni o'rnimga onam yozardilar. Yoshimiz ulg'ayib, qiyinchiliklarga duch kelib, qo'y endi yig'ishtir degan odamlar bo'lgan, lekin yo'q. Baribir shuga o'qiganman. Men yuragim shuni deb uradi deb, ana hozirgacha jamoa tuzib, xalqimiz yaxshi kunlarida xizmat qilib kelganmiz, hozirgacha qilib kelyapmiz. Men do'stlarim, hamkasblar, hali biz ancha yoshligimizdan beri birgamiz. Do'stim O'rinboy, Furqatjon birga yuramiz, birga bizga podдержкаga kelishdi endi. Sizlar ham san'atdasizlar. Hozirda xonandalikka qo'shimcha Vodiyda teleradio kanalida bir qancha loyihalar ustida ham ish olib boraman, ham boshlovchilik qilaman teleradio kanalida. Kim oladi shu ginaniya? Mana bizni maqomlarimizni, umuman klassikamizni ana shunaqa jaz, blyuz yo'nalishiga tiqib qachon qila olaman men? Menga ruxsat berishadimi o'zi, mumkinmi o'zi degan savollar miyamda mana shu o'ynab yuradi. G'oyalarim bor, endi ana shu ustoz qarashini qolayman, aytmayman kimligini. Xudo xolasa, agar ana shu inson qarab qolsa, g'oyalarimni u inson tushunadi deb o'ylayman. Aqtimga yarasha harakatim bor va niyatim bor. Tanilib ketish emas, suyukli bo'lish maqsadim. Shunaqa xursandmiz tanishganimizdan. Sog' bo'ling ustoz, rahmat. Mamnun taklif qilsak bo'ladimi? Hammangizni, hurmatli ustozlar. Birgalikda ayting-yu, bir parchani. Aranjirovka dahshat-da, Farruh aka. Ketdik. Sensan sevarim. Raqsida
Raqsida Sevara Sevaraxon. Nazarxon bunday sharafga ega bo'lishlari Men shuncha marta raqsga tushdim. rostmi? Ofarin, gap yo'q. Qo'shiq aytamiz. Sensan severim ha inan ha inan Sensan severim ha inan Kondur ciğerim ha inan Kondur ciğerim ha inan Hicran gecesi çarhip felekke yeter Yoktur nazarim ha inan Yoktur nazarim ha inan Ozodbek aka bor ekan-u. Qoyil qoldim. Xo'p, Shohrux. Rahmat. Xo'p, Shohrux. Shohruxbek. Shohrux. Kengroq. Zo'r etganingizdan bor-ku, mana men ham Kengroq qayrildim. san'at qilish uchun va butun dunyoni ko'rish uchun. Iltimos. Hozir turizm yaxshi rivojlangan. Undan siqilmang. Hamma yo tekin bo'lib ketyapti. Viza ham kerak emas. Bu vizada gap emas, studiyada. Vizada. Hamma gap vizada. Studiya. barcha ustozlarimizni albatta bu e'tiroflari, bu hurmatlari, bitta qayrilganlarni o'zi butun dunyoni o'zgartirib yubordi ichimda. Yashang. Lekin yoshligimdan Xudoga shukr, mana ustozlarimizni oldida yurib, ustozlardan bilim olib, hozirgacha mana o'rganib kelyapmiz. Lekin ichimda agar mabodo degan o'y bor edi, agar endi o'ylamagan edim, qarashlarini Sevara opa qarab o'rganlarida men ichim o'zgarib ketdi. Xo'sh. Shunga ustoz Sevara Nazarxon tanlasa. Hey. Ozodbek to'xtang. Kelajakka o'ylang. Gapirishga beringlar. Sevara Angliya ketib qoladi tez vaqt. Yo'q, bunaqa emas. Shunaqa juda Ishonmang, qolib ketasan, Bitta o'zingiz qolib shogirdlarga ketasiz. berib yuboradi, Yo'q. bolalar shug'ullaninglar deydi Siz kimdir. o'zingiz o'sha Ya endi baribir Nosoy plechах. yashang. Kimni Bizada tanlamang, material. bizni umumiy yutug'imiz. Xo'p bo'ladi. Mana Kimni tanlamasangiz ham rozi bo'lamiz. Ruxsat bersalaring Sevara Nazarxon ustoz tanlasin. Mayli. Barcha ustozlarni hurmat qilgan holda. bir tomondan tushunib turibmiz. Endi birinchi bo'lib o'girildilar. Yashang. Ofarin, gap yo'q. Tabriklaymiz Shohrux. Men rep boshlanadi deb o'yladim, boshlanishi bilan aytdilar. Voy, omadja, sizga kulib boqyapti. Menga hozir Bak, 100% to'g'ri keldi-da. Ha, to'g'ri keldi. Menga shunaqa bir an'anaviy ovoz kerak edi. Ha. Judayam. Bilaman. Bek vokal Bilmaysiz deya kerak, bilaman, sizga kerak edi. Nima Shunaqa. kerak? Ham qarasam, aranjirovka ham dahshat. boshlanishidan xuddi otilib ketganday bo'ldi. Emotsiyalar Nimada? Saviyali boshlandi. Garmoniyalarning o'zi saviyali boshlandi-da birdan. Usulni aytmaysizmi? Usulni. O'shada Tем более sevarim bor. Sevaram emas, sevarim. Sevarim dedim. Sevaram degani yo'q. Ha, o'shaning uchun qaydilar Menga sirasi sen sevaram deb eshitildi-da, bunga tars. Shohrux Mirzo va hozir o'zim ham o'ylayapman kim? Rayhon. Sensan severim ha inan
o'sha qo'shiq o'tgandan keyin odamlardan so'rasam, voy, men mashinamda tushmaydi bu qo'shiq. Lekin rostdan ham mana sizga kreativ deyishadi-ku. Endi o'zimga nisbatan bilamanki, qanchalik shu tomon men uchun muhim. Kreativ, ha. Menimcha shu bolaga, shu yigitga ikkinchi sekundda qayildim tomonda. Nasıl tezlik o'ylamaganman men. To'g'risi, menimcha ovozi ham chiqmagan. Bitta birinchi nota bam уже bosdim, ketdi. Kutilmagan holatda 4 tala ustoz qarashi va ular bilan bir sahnada bir qo'shiqni, bir kupletini bo'lsa ham ijro etish bu shok. Endi undan keyingi holatda endi tasvirlayman, lekin maza qildim, to'g'risi. Bu loyihada aynan Sevara Nazarxonni tanlaganimning sababi bir maktab olmoqchiman, bir dars olmoqchiman, kelajakka ajab emas, bir yangilik qilish niyatida xolos. We could be the future where people are free. Juda kuchli qo'shiq tanlagan o'sha Jamala deymizmi? Qachondir eshitganman, Yevrovideniyada o'tganmi bu qo'shiq. O'zi ham Alloh bu qiz shu qo'shiqqa butun kuch berib lol qoldirganda hammani. Chiroylikgina, yoshgina qiz, zo'r, молодец. Duetdoshim Rayhon ajoyib fe'llik qiz, nozik, didli. Shu kam gapligi uchun ham ko'p ishlay olmayapman, lekin ichimdagini ayta olmayapman u qizga. Lekin ko'zlaridan sezyapman, u qiz ham xohlayapti. Biz hozirgi tayyorlayotgan duetimizga o'zini yondashishi yaxshi. Endi to'g'risi qiynalyapman. Har xil vaziyatlar bo'lib ketadi, kimdir kasal bo'lgan, shu Rayhonda ham nimadir o'xshamagan, lekin shu qo'shiqda ozgina qiynaldik, to'g'risi. Va nihoyat mana bugun ko'rasizlar, baho berasizlar o'zingizlar. Qanchalik yaxshi chiqdimi? Men uchun bu nomer juda muhim shu nomer. Ikkalaringizga katta omad, kuchli, chiroyli chiqib sahnaga o'z kuchingizni ko'rsatinglar menga. Shohruh Mirzo G'aniyev, Rayhon Abdullayeva, marhamat. Shohruh Mirzo, Rayhona, omad. Keltirsa yuz baloni o'sha bevafo menga. Kelsin agar yuzimni ko'rsam balo menga. Keltirsa yuz baloni o'sha bevafo menga. Kelsin agar yuzimni ko'rsam balo menga. Intkayman ul rafiq bilan kim qilur basir. Mehru vafo raqib ajabru jafo menga. Mehru vafo raqib ajabru jafo menga. Begona bo'lsa qalbini dilbadimni tog'. Kim bo'ldi ul Paris fatim oshno menga. Kim bo'ldi ul Paris fatim oshno menga. Yarashmas endi bu ob-havo menga. Yoring meni. Ram dam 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 dam.
kimni istaru ko'nglimda kim yoqar tashvishi bejihat oxir sayomanga tashvishi bejihat oxir sayomanga ko'kirsa yuz balo o'sha bevafo manga kelsin agar yuzim evursam balomanga keltursa yuz baloni o'sha bevafo manga kelsin agar yuzim evursam balomanga Bravo! Barakalla. Sevara Nazarxon jamoasi. Xo'sh, ana endi Sevara Nazarxondan fikrlarini so'rashdan avval barcha ustozlardan ularning taassurotlarini so'rashimizga to'g'ri keladi. Shuning uchun birinchi bo'lib Tohir Sodiqov, keling sizdan boshlaymiz Tohir aka. Райхона, что с тобой сразу такая? Завяла, да, немножко? А, Ты расстроилась, Райхон? женской дружбы не существует? Все нормально. Просто для меня это что-то новое. Новое, да? Да, Ты и с нашей махалли, да? Так Оза так говорит. To'g'ri. Ай. Ну что я могу сказать? Было прекрасно. Judayam chiroyli исполнение bo'ldi. Ikkalovilar ham zo'r etdinglar. Bu qanaqa stil, направление? Не знаю, что-то я придумала. А, ты придумала. O'zi biluvdim. Как Ну, красиво было. Было великолепно. Chiqish chiroyli bo'ldi. Shou. Rahmat sizga Ну, Tohir aka. shunaqa mana bilmadim. Mani ham anaqam ketdi. Imkoniyatim. Akassa. Оказывается. Nima ikkitadan bermadinglar? Manda emas edi. Kimda? Menga Ikkitadan 4ta berish kerak edi. Menga 4ta berishdi, надо teng было taqsimda подождать. berdim. Жалко. Demak, sizga katta rahmat. Sog' bo'lishsin. Zo'r bo'ldi. Nima bo'lmagan taqdirda ham bor-u, участие baribir ham eng kerakli narsa участие. Ertaga televizorda hammalarni ko'rishadi, avtograflar olishadi, prodyuserskiy предложениялар поступать qiladi. Gollivuddan. Да, не унывайте, все нормально. Спасибо. Tohir Sodiqov, rahmat sizga. Farruh Karimович, sizning fikrlaringiz? Ayniqsa bugun men juda ham mamnunman. Men shunaqangi nima deydi, cheksiz xursand bo'lib o'tiribmanki, bizni musiqiy san'at olamida shunaqangi yutuqlar, shunaqangi yoshlarimiz bor ekan. Bu bejiz emas, chunki bobolaring kim desa, momolaring kim desa, bu O'zbekiston. Mana shu O'zbekistonning yoshlari, Ozodbek aka, mana tanaffuslarda fikrlar bilan bo'lishdik. Juda xursand bo'lib, ayniqsa aytyapman, bugun juda ham bir yuqori darajada bo'lyapti. Yoshlarimiz bizni juda ham xursand qilishyapti. Demak, fursatdan foydalanib, mana shu loyihani tashkil qilganlarga katta rahmat. Katta rahmat. Mana naqadar biz endi butun O'zbekistonimiz buni ko'rib, men o'ylaymanki, hamma xursand. Hammani dilida bir qandaydir musiqa bayrami. Hali aytyapman, ko'p gapiraman bu Nafaqat gap. O'zbekiston, dunyoga chiqyapti-yu bizlar. Endi hozir O'zbekistonni aytyapman. To'g'ri, endi bu ikkinchi masala. Endi ayniqsa O'zbekistonimizda O'zbekistonliklarimiz juda ham xursand. Chunki mana bizni qanaqa go'zal iste'dodga boy yoshlarimiz bor ekan. Hamma yo'nalishlarda. Baraka topinglar, mana yoshlarimizga men o'ylaymanki, bu boshlanishi. Rahmat sizga Farruh Karimович. Ozodbek Nazarbekov, marhamat Ozodbek aka. Men Rayhonaga qoyilman demoqchiman. Chunki nimaga? Bu mana shu bugungi hozirgi uslub Shohruxni allaqachon qon-qoniga o'tirgan. U allaqachon bu janrda nimalardir qilib, buni ichida bir necha yildan beri kerak bo'lsa, men yaxshi bilaman, bu juda tirishqoq yangiliklarga, kreativ yondashuvlarga juda xayrixoh ijodkorlardan. Lekin mana shu bu tom ma'nodagi maqom, ya'ni
Soqinomai Safti Kalon aynan o'sha maqomni bir bo'lagi. Bunga Rayhona dadil kirib kelishi yoki umuman bu joyda o'zini bir dadil tutishini o'zi bu qahramonlik. Bu siz tomoningizdan bu faqat olqishga sazovor ish. Qo'rqmasdan jazm qilganingiz, mana shu ishga kirishganingiz o'zi bu katta narsa. Men bitta narsani istardim-da, bu aynan xalqaro darajadagi tanlovda aynan sizga o'xshagan jazm qila oladigan yoshlar kerak. Chunki bu bizni milliy o'zimizni qonimizdagi asar. Biz dunyoga faqat shu bilan chiqamiz. Boshqa narsa bilan biz dunyoga chiqa olmaymiz. Shuning uchun shu yo'nalishda agar sizlar jazm qilsanglar, ko'proq shug'ullansanglar, qaytanga bizni xalqaro dasturxonga qo'yadigan asarlarimiz yetarli bor. Faqat uni sizlarga o'xshagan zamonaviy yoshlar shug'ullanish kerak. O'shandagina biz dunyoga chiqamiz. Shu ma'noda men sizni olqishlayman. Asosiy xulosa, asosiy tanlov. Sevara. Это вот самая сложная пара моя, любимая. To'g'risi. Qolganlar xafa bo'lishmasin, lekin любимая пара mana shu ekan. Да, это любимая пара, потому что нам было непросто. Вот shunaqa bo'lib qoldi-da endi Rayhosh, что тебе выпала эта доля. Lekin Ozodbek gapga usta-da. Вот har bir so'zi стрела. Все четко сказано. В том смысле, что для нас это фитнес наш. Мышцы, хон, томер, все. Представляешь, куда ты нырнула? Вот скажи, с кем ты занималась, ты мне говорила, что? Zafar aka. Ularga ham minnatdorchiligimni bildirmoqchiman, потому что ты выросла. Ты сама это чувствуешь, да? У нас были ситуации, вообще во всех командах они, оказывается, были. Mana, кто-то руку сломал, кто-то ногу, еще что-то. Ты тоже ногу подвернула. Bu proyektimiz kuch va ovoz haqida. Bu yerda juda ham sabrli bo'lish kerak. To'g'ri qadam bosib, hech narsadan qo'rqmasdan. Men uchun albatta birinchi darajada eksperiment bo'lish kerak. Menga ozgina yetmadi. Xatolarim sezildi. Rayhon ham biladi, Shohruh Mirzo ham biladilar. Va shunga qaramay, все равно baribir ham shu bir qatnashgan insonni men nima qilishim kerak? Chiqarib yuborishingiz kerak shoudan. Yo'q, tanlashim kerak. Tanlash kerak. Chiqarmaylik hech kim, iltimos, hamma qolsin. Вот самый сложный момент. Men Sevara, oilangizda kim qoladi? Oilamizda hamma qoladi o'zi. Lekin Tomoshabinlarga quloq tutsangiz faqat qiyinlashadi tanlov. yo'q, hech ham qiyin masala emas. Rayhon, она молодец, она так и так блогер. Газа басяпты. Никуда не денется, Райхон. Тебе еще нужно много работать, ты знаешь это прекрасно. Shohruh Mirzo, нам надо работать с тобой, мне интересно. Sevara Nazarxon, rahmat sizga. Shohruh Mirzo, siz ovozdasiz. Rahmat sizga Shohruh Mirzo, juda ham shoshayotgan ekanlar, lekin siz dinami? Rayhona, sizga ham katta rahmat ishtirokingiz uchun. Agar aytadigan so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Хочу сказать спасибо Севаре за то, что она меня окунула в такой экзамен. В любом случае, я вас все равно люблю, все равно вас уважаю. Наверное, это должно случиться для чего-то. Пока не знаю для чего, но спасибо вам большое. Ты очень мудрая, ты очень мудрая. Идем сюда. Ты со слезами пришла и со слезами опять... Rayhonni olqishlab qo'yamiz. Va agarda siz ham Rayhon bilan birgalikda yig'layotgan bo'lsangiz, Instagramda topib, izohlariga yozib qoldiring. Rayhon, biz sen bilan deb. Sizda hech narsa ketmaydi, bunga yoqimli. Rayhon, yig'lamang. Есть спасители, кроме проекта. Bravo. Maza qildim. Ustozlarni maslahatlari, ustozlarni e'tirofi, ustozlarni nima deydi, kerak bo'lsa bizni ayblarimizni ozgina bo'lsa-da aytishmadi, lekin aybimiz ko'p edi. Qarama qarshilikdan o'tdik deb o'ylayman. Keltirsa yuz baloni o'sha bevafo menga
mani ichimdagidek bo'lmadi-da, lekin qarama-qarshilik bosqichida qo'shiq chiroyli chiqish kerak edi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha nuqtalar bor edi, o'sha nuqtalar urilmadi. Duetdoshimga qoyil, faqat qoyil. U qiz mardlik qildi. Haqiqatda umuman boshqa yo'nalishga qadam qo'yish bu yuragi mard, yuragi butun insonning ishi. Shohrux Mirzo talantli san'atkor, tarbiyali inson. Молодец, hech qachon ko'rsatmaydi, qiynaladimi yo'q. Farg'onadan keladi. Repetitsiya ertaga bo'ldi, g'irlab keladi-da. Rayhonam zo'r jamolarni yetgan, o'shanda ham u men uchun olov qizda. Yoshgina qiz, o'ziga yarasha xarakteri bor. Endi bilasizmi, men repetitsiya jarayonida ko'p narsalarga ahamiyat beraman. Qanaqa qilib o'zini aniq ko'rsatyapti. Buni qilaman, uni qilaman desam, men mirqaman deb bunaqa protsessga. Rayhon uchun bu yangi aniqa bo'lgan. Rayhonam juda ham zo'r chiqqan o'sha nomerda. Men kutmagan edim. Lekin zo'r ko'rsatdi o'zini. Точно bilaman-da, falsh bo'ldi, mana shu tomon o'xshamadi, men bu zo'r bo'ldi. И такой ozgina visi bo'lib qoladi-da. И перевес bo'lib qolgan Shohrukka va shu yigitni tanladi. Shohrux Mirzo, нам надо работать с тобой, мне интересно. Qanday nasib tayyorgarlik ko'ryapmiz. Albatta, endi sahnadagi vaziyat hal qiladi. Xudo xohlasa. Drive ham bor, tembr ham zo'r, faqat shu tilga ozgina ahamiyat. Azizlar, til o'rganish kerak. Kim til o'rganmasa, mana menga o'xshab qiynalgan. Hech ham unaqa emas-da. Eng asosiysi siz aniqa drivingiz. Kutamiz. Shohrux Mirzo G'aniyev. Take us off on the dark. Man, the on the water. Like on the earth. This is man's world. But with me nothing. Oh, God. Şadman olmaz imiş. El anga şafiqu mihribon olmaz imiş. Oltin qafas ichra gar qizil gul bitsa bulbulga tikandek oshyon olmaz imiş. Kendik oşyan olmaz imiş. Olmaz imiş. Bulbul gat kendik oşyan olmaz imiş. This is man's world. Man will be nothing.
Shohrux Mirzo G'aniyev. Judayam qiyin. Shuning uchun qon bosimini doimiy o'lchab turishga to'g'ri keldi. Menimcha. Ana endi hamma ustozlarning fikrlarini birgalikda eshitamiz aka. Yaxshi yomon gaplar bo'lsa hammasi sizga bo'ladi. Men shunchaki ishdaman. Ozodbek Nazarbekov, marhamat. Shohrux Mirzo, yana har galgidek kutilmagan burilish, kutilmagan mutlaqo ajoyib eksperiment. Xo'p, bu Hazrat Navoiy bilan James Brown. Nimadir bog'liqlik joyi bormi? Qanaqadir bog'ladinglarmi nima? Men narigi inglizcha variantini bilmayman, nima deganini tushunganim yo'q. Aynan siz aytib turgan g'oya, mazmun to'g'ri kelishi uchun men ham avval bu qo'shiqni olganimdan keyin tarjimasini umuman nima maqsadda so'zi aytilgan ana shu so'zlar baribir ustoz bilan maslahatlashib yozganimizdan keyin ma'no keyin to'g'ri keldi deyishdi. Ana shuning uchun men ham o'zim rozi bo'lib bo'ldi dedim. Qoldi dedim. Yo, agar shu mantiqan bir-biriga to'g'ri kelgan bo'lsa bo'ldi, boshqa e'tirozim yo'q. Juda ham qo'rqinchli eksperiment bu. Qo'rqinchli darajadagi eksperiment. Buni har kim jazm qila olmaydi. Lekin o'sha men doim yangiliklar tarafdoriman, doim bunaqa eksperimentlar tarafdoriman. Lekin har doim ham bunaqa o'xshamaydi. Juda ajoyib, noodatiy chiqish bo'ldi. Rahmat. Rahmat sizga. Tohir Sodiqov. Shohrux Mirzo James Brownga qadam tashlabdilar-da. Oldingi safarda ham sevsam sevarimni aytganingizda menga juda ham yoqdi. Bu nomeringiz ham maromiga keltirib aytgansiz. Hammasi yaxshi, men maza qildim. Sog' bo'ling. Rahmat sizga. Farruh Karimovich, marhamat. Avvalambor yo'nalish oson emas, juda murakkab yo'nalish. Blyuz aytish o'zi bo'lmaydi. Men maza qilgan joyim bundan hali o'zbekcha qismi bo'lganda shunaqangi mahorat bir boshqacha bo'ldi. Ovoz ham bir boshqacha sezildi. Keyin shunaqangi tabiiy holda bo'ldi. Bevosita haligi nima deydi, dildan chiqib samimiylik bo'ldi-da. Uyg'un bo'ldi-da, uyg'un. Lekin shlapa ham shunaqangi to'g'ri keldi, mos keldi mana shu joyiga, haligi o'zbekcha tomon bo'lganida. Mahoratga gap yo'q, ovozga gap yo'q. Ko'z tegmasin. Rahmat Farruhga. Shlapa tushib qolmasin, shlapa. Rahmat sizga va Shohrux Mirzo, hozir endi 3 ta maqtov eshitib tugatib yuboradigan joyi emas. Shuning uchun jamoa ustozi Sevara Nazarxonga yuzlanamiz. Marhamat. Men shu yigitdan nima kutishni bilmayman-da gohida. Repetitsiyada har xil variantlar bo'lib ketadi, o'zingiz ham bilasiz. Я всегда говорю, o'zingiz asring. Hozir ayrim joylari, знаешь, да, где не случилось, но lekin men bilaman sizni o'sha mahoratingizni. И shunisi yoqadiki, что 100% berilasiz-da shu ishingizga. Yaxshi ko'rasiz shu ishingizni. O'zi umuman qaraganda hamma qatnashchilar ham shunaqa. Мне повезло, hammasi kamtarin. Sahnada любой практически obrazga kirib ketadiganlar. Sizga katta rahmat. Men ham miriqdim, maza qildim. Rahmat sizga. Shohrux Mirzo, marhamat, sizni ham jamoa safiga taklif etamiz. Zarba bosqichi. Sevara Nazarxon jamoasi. Assalomu alaykum. Kamina Shohrux Mirzo G'aniyev, Farg'ona viloyati Quvasoy shahrida yashayman. Yarim finalga yetib keldik dedi. O'zi sirli ovoz bosqichiga yetib kelishim o'zi bir voqea. Umidi so'ngan, hayotda zavqi qolmagan ijodkordek ko'rinardim o'zimga o'zim. Boshqa ish qilavering, yoshlar chiqyapti deganda ijodimizni to'xtatmayotgan edik. Ana shu paytda ovoz loyihasi boshlanib qoldi-da. Shu keldik, bilmagan holatda Alloh berib bizga o'tdik. Sensan sevarim, inon, Chiqdi ko'rdingiz, mana misol odamlar hozir mashinamda eshityapman,
telefonimni gudoviga qo'yib oldim degandan keyin men noto'g'ri ish qilmabman dedim. Sevara Nazarxon ustozni tanlasam. Mayli, mayli, mayli. Men Sevara Nazarxon ustozni tanlab adashmadim. O'z niyatim shu edi. Repetitsiyalar jarayonida, umuman shu ishlash jarayonida voy yuragim bir xil ekan dedim ichimda. G'urbatda g'arib shodmon bo'lmas emish. Aynan James Brownni musiqasiga xullas Alisher Navoiy hazratlarini g'azalini qo'ydim. Soqin olmang safti kalom Bobur g'azali edi. Keltirsan yuz baloni o'shan bevafo menga. Mana bu James Browndagi qo'shiqdagi qo'shilgan g'azal Hazrat Mir Alisher Navoiy hazratlari g'azali. Bilmi yuragim xohladi. Men ustozga taklif qildim. Bizni aqlimiz yetgani bo'yicha tushdi. Bu safar mendan u yo'nalishda hech kim eshitmagan ijod namunasini tayyorlayapmiz, xudo xolasa. Maqsad o'zi finalga borish. Endi shu fursatdan foydalanib, albatta bizni kuzatayotgan, umuman ovoz loyihasini kuzatayotgan barcha elimizni, san'at shinavandalarini o'zi suygan, o'zi yoqtirgan shu loyihada ishtirokchilarga ovoz berishlarini mabodo bizga ham so'rab qolaman. Shohrux Mirzo G'aniyev 12 ishtirokchi raqamini 3300 qisqa raqamiga SMS tarzida yuboring yoki Ipak yo'li mobil ilovasi orqali ovoz berishingiz mumkin. Martıma düşüp de yorulma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komasın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akibet alırsın komasın beni. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Çıkıp bozkırlara ulaşamadım. Yalan dünya sana çıkışamadım. Dostumla buluşamadım. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Eşimle dostumla buluşamadım. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Ortından düşüp sen çerçeme. Hazır ketgil başka zaman yana kel. Bir gün ketar holatga düşer banda. Var git ölüm
boshqa zamon yana chiqdim bosqirlarga yetisholmadim yolg'on dunyo sana chiqisholmadim chin do'stu yor birla uchrasholmadim bu dam ketgil boshqa zamon yana garchi o'g'lon birdan qo'nib ko'charkan ajal sharob bilim icharkan yana topgum kimki sendan qocharkan bu dam ketgil boshqa zamon yana topgay dursam kimki sendan qocharkan endi ketgil boshqa zamon yana Shohruh Mirzo G'aniyev. Olqishlab qo'yamiz. Sizga katta rahmat. Ishtirokchi raqami 12. Aynan mana shu raqamlarni siz 3300 qisqa raqamlarga SMS tarzida jo'natgan holda Shohruh Mirzoni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Shohruh Mirzo, uzr, biz sizni shoshirib sartaroshxonadan olib chiqib oldik menimcha. Sochim bo'yayotmoqchi edim. Chaqirib qolishdi. Chaqirib qolishdi. Demak, ana endi biz ustozlar fikrlariga quloq tutamiz. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat. Yaxshi ham ko'chada ko'rib qolmadim bularni. Iltimos, boshqa kiyimda uyga ketinglar. Kech bo'lganda yaxshi emas ko'chada. Demak, marhamat, ustozlar fikrlari bilan tanishamiz. Tohir Sodiqov. Shohruh Mirzo, qoyil qoldim, lekin mana shu nomerga bor-ku. Kiyimlaringiz ham o'zingizga rosa yarashibdi. Sevaraxon, ishlaganingiz uchun rahmat sizga. Qoyil. 5 baho. 12 baho, 12. 100 baldan. Yo'q, 12-nomer. 12 baho. Rahmat sizga. Farruh Karimov. Men hozir o'ylab, qarab, shu avvalambor zavqlanib, maza qilib, shunaqangi bir xayol keldiki, Shohruh konservatoriyani vokal kafedrasini a'lo darajada tugatgan va shuning bilan teatral institutida aktyorlik mahoratini akademiyasini tugatganga ham o'xshaydi. Yashang, bu ko'rsatishingiz bilan bu akademiyani Sevaraxonda keltirganlar. Yo'q, zo'r ish qilingan, katta ish qilingan. Mana endi yana o'sha gapni takror aytmoqchi edimki, bu butun dunyoni sahnasini bezatadigan bir nomer bo'libdi va men qoyil hozir qolganim, endi mana ovoz shu gaplarni aytkim kelyaptiki, ana ovoz, mana ovoz, keyin orkestr bilan shunaqangi bir nima deydi, jo'rlik yaxshi bo'libdi. Shunaqangi bir samimiy. Men juda ham maza qildim. Nima deyishim mumkin? Ofarin. Ofarin. Rahmat sizga. Ofarin. Ozodbek Nazarbekov. Men mana shu chiqish uchun Sevaraga rahmat demoqchiman. Sevara, barakalla, rahmat. Olqishlaymiz. Sababi asar bo'libdi, haqiqiy butun san'at asari bo'libdi, juda ham chiroyli. Shohruh Mirzo, umuman yigitlar, ansambl juda ham mahorat bilan ijro qilib berdinglar. Juda ham orqada turgan yigitlar ham alohida o'sha kayfiyatini berib turdi hamma narsani. Tanlangan asar ham o'ta falsafiy, juda ham odamni o'ylantirib qo'yadigan va shunga so'zlariga mos harakatlar,
qo'shimchalar va orqadagi barcha detallar juda uyg'un, juda ham joy-joyiga kelgan. Omad zo'r. Menga juda ham yoqdi. Mazza qildingizmi? Mazza qildim. Rahmat. Men oldin bunaqa zo'r nomerlarni Ozodbek aka sizni konsertlaringizda ko'rardim. Hozir mana ko'rdingizmi, bular ham harakat qilishibdi. Zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Sevara Nazarxon, jamoa ustozi sifatida marhamat fikrlaringiz. Sizlarga yoqdimi? Yoqdi. O'zi bu asar meni miyamda 2-3 kun yurgan. Endi hammanglar bilasizlar, Великолепный век degan serialni bilasizlar. Oxirgi seriyada mana shu bir parchasi bor-da, o'lim haqida. Oxirgi seriyasigacha ko'rgansiz? Даже не раз, ko'p marta. Ko'pligiga o'xshab. Ya'ni об этом, men nima demoqchiman, ko'pincha o'zim tanlamaganman. Turdan turga qo'shiqlarni o'zlari tanlagan. Lekin bu safar iltimos qildim Shohrux Mirzoga shu qo'shiqda aytib bering deb. Chunki ularning hayotida ham bir juda ham bir ну такой грустный istoriyasi bor. Lekin unga qaramay o'ylaymanki, o'lim va yangi zamon bu xolimizmi yo'qmi bu baribir ham o'limdan keyin yangi yo'l bor. Bilmasak ham sezamiz. Chunki o'limdan keyin, как говорится, freedom, освобождаемся. O'shanga bu falsafiy qo'shiq, og'ir qo'shiq. Unga qaramay iltimos qilganman ozgina uncha drama qilmasdan pozitiv bilan shu qo'shiqda aytib berishga men mamnunman. Rahmat. Shohrux emotsional tomondan juda ham kuchli bo'ldi. Kutmagan edim. Qanaqasiga ustozsiz kutmagandingiz? Ishongandim deyish kerak. Ko'p ishlaymiz-ku endi proses, Mirshaka. Lekin rahmat sizga. Sizga ham katta rahmat. Lekin muhtasham 100 yil men ko'rmaganman, chunki men 100 yil davom etadi deb o'ylardim bu serialni. Sizga qo'shiq uchun katta rahmat. Uzun kervon yasab samoda uchib o'tar qayga turnalar. Ikkimizni sevgimizni joylashga dunyo bag'ri tosh shunchalar. Nelargadir bo'ysundikmi bizlar ham taqdir bizni shu kuyga soldi. Bu dunyoning asali adam bir ekan, kam uchun sevgimiz oldi. Yagona o'zing, seni yagona o'zing. Uzun o'ylarim bag'riga cho'mdi. Yagona o'zing, yagona o'zing. Ko'rinadi mayusgina nigohing. Sen mening bahorim, sen mening umrim, gullarga bezaysan gullarga. Sen kelsan dildagi shubha armonlar sochilib qoladi yo'llarga. Nelargadir bo'ysundikmi bizlar ham taqdir bizni shu kuyga soldi. Bu dunyoning asali abad bir ekan, kam uchun sevgimiz oldi. Yagona o'zing, yagona o'zing. Uzun o'ylarim bag'riga cho'mdi. Yagona o'zing, yagona o'zing. Ko'rinadi mayusgina nigohing. Yagona o'zing, yagona o'zing. Uzun o'ylarim bag'riga cho'mdi. Yagona o'zing, yagona o'zing. Ko'rinadi mayusgina nigohing.
Assalomu alaykum. Men Shohruh Mirzo G'aniyev. Ovoz loyihasining so'nggi finalisti bo'lib, mana finalga ham yetib keldik. Chiqdim bosqirlarga yetish olmadim. Yolg'on dunyo sana chiqish olmadim. 48,9% natija bilan Shohruh Mirzo G'aniyev Juda qiyin bo'ldi. Yomon qiyin bo'ldi. Bularning orasidan yorib chiqish bu meni o'zimning shaxsiy rekordim. Sababi juda ham kuchli ishtirokchilar bor edi. Aynan biz jamoada ham va umuman ovoz proyektida. Har bitta turdan turga o'tishga albatta ijodiy yondashar edik, strategiya tuzar edik doim. Men maza qildim. Mayli nima kim nima desa ham 5-6 oy. Mayli fevral oyidan hisoblaydigan bo'lsam, o'zim uchun fevral oyidan shu ovozga kelishni xohladim. Ashula aytishni boshlaganingizda yoshingiz qiziqtirmaydi-da. Qilayotgan ishimni kerak bo'lsa to'xtatdim. Daromad keltirayotgan tomonni to'xtatdim deyarli. Ishonchsizlik paydo bo'lib qoldi ba'zi bir joylarda. 5-6 oy ichida endi qanday o'ylang, daromad kelayotgan joyda kreditlaringiz bor-ku, bera olmay qoldim. Lekin aynan ana shu ovozda o'zlari ko'rib, endi oldi berdingiz bo'ladi-ku, tushunishib, yo'q, davay, omad tilaymiz deganlarga rahmat hozirdan. Mayli daromad topmagan bo'lsam ham, lekin ijodiy zavq oldim. Men gar milliardim bo'lsa-ga, lekin ana shu milliardga ana shu mana shu yerda o'tgan 5-6 oyda zavqni sota olmasdim. Bu ijodkor uchun bitta baxt. Umuman meni shu paytgacha qarindosh urug'im tushungan. Ayniqsa birinchi o'rinda ota-onamga isbotlash uchun harakat qilmadim, lekin qo'limdan kelishini ko'rsatdim. Shuncha yillar mobaynida har yili xudo xolasa bil yaxshi bo'ladi-ya, xudo xolasa bil yaxshi bo'ladi deb zerikkan edim, to'g'risi yillar mobaynida. Ahdimizda turdik, o'zimizni prinsipimizda turdik. Ana shu ahdimiz, prinsipimiz, mehnatimiz, sabrimiz shu yergacha olib keldi. Bu albatta barcha san'at sevarlarni, barcha umuman san'at ishqibozlarini bir nima deydi, qalblariga xudo xohlasa sokinlik, qalblariga xursandchilik ulashadigan san'atkorlar bor shu yerda. Dunyo sahnalarida biz o'ylagandek darajada yurtimizni bayrog'ini boshqa janrlarda ham o'zbek tilida kuylab, yuqori cho'qqidagi jaz, klassika sahnalarida ijro etish nasib qilsin. Niyatimiz albatta yuqori. Esingizda, Sensan sevarim qanaqa janrda ijro etganman. Finalda ham ana shunaqa janrda bitta butun milliy qo'shig'imizni xudo xolasa ijro etamiz va albatta yoqadi degan umiddamiz. Menga qiziq bo'lyapti, demak meni kuzatmoqchi bo'layotgan, meni kutayotgan, meni aziz muxlislarim xudo xolasa qiziq bo'ladi sizlarga ham. Yutqizsam alam qilmaydi. Men uje yutqizishimni bilib kelganman boshida. Lekin hali ham yutqiza olmayapman. Shuning uchun yutqizmay yuravering. Shohruh Mirzo G'aniyev 12 ishtirokchi raqamini 3300 qisqa raqamiga SMS tarzida yuboring yoki Ipak yo'li mobil ilovasi orqali ovoz berishingiz mumkin. Yursang yavrum quvonama sarvaqomat bo'ylaringga bo'ylaringga guldan libos yarashibdur sog' salomat bo'ylaringga bo'ylaringga men bulbulga aylab ozor shirin jonim oldingni sor Zulayhodan qolgan zinor bo'lsin hojat bo'ylaringga bo'ylaringga Zulayhodan qolgan zinor bo'lsin hojat bo'ylaringga bo'ylaringga yo'q armonim sensiz qazo
bo'ylaringga. Ko'rgan oshiq fido bo'lur, el yurtida judo bo'lur, maxdum quli gado bo'lur, ey ul qiyomat bo'ylaringga, bo'ylaringga, ey maxdum quli gado bo'lur, ul qiyomat bo'ylaringga, bo'ylaringga. Bilsang yorim quvonaman, sog' salomat bo'ylaringga, bo'ylaringga. Ey guldan libos yarashidur, sog' salomat bo'ylaringga, bo'ylaringga. Shohruh Mirzo G'aniyev, ishtirokchi kodi 12. Mazami? Sizga katta rahmat. Va yo'q, qo'ying tursin, oldin fikrlarni eshitaylik. Xo'p. Hech narsa yo'q, baribir tursin. Bu o'shkuzi. Demak, birinchi bo'lib Tohir Sodiqov, marhamat sizning fikrlaringiz. Shohruh Mirzo shu qoyil qilasiz mana shunaqa ashulalarni bor. Jazoviyda eski ashulalarni remix qilganingiz menga juda ham yoqadi. Shunaqa chiroyli chiqadi har doim. Qoyilman. Rahmat ustoz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Albatta yutuq sizniki ham bo'lsin. Inshaalloh. Rahmat sizga Tohir Sodiqov. Va bugun final, bugun mavsumning oxirgi bosqichi va bugun men uzil kesil qachondir Shohruh Mirzoni oyoq kiyimida ko'rish orzuyimdan voz kechdim. Ozodbek Nazarbekov, marhamat sizning fikrlaringiz. Shohruh boya o'zi ham aytayapti-yu, men shu bolani to'g'risi qachondir mana shunaqa darajada ko'rishni kutaverib men ham charchagan edim. Rahmat ustoz. Bu noto'g'rimi, Shohruh? To'ppa-to'g'ri. Men bu yigitni yoshligidan bilaman. Qanaqa iste'dodi borligini ham bilaman. Qanaqa ovozi borligini ham bilaman. Bugun aytmoqchi bo'lganimki, bu o'sha o'tgan mehnatlarini samarasi bugun. Senga omad tilayman. Chin dildan omad tilayman. Rahmat ustoz. Rahmat. Rahmat sizga. Demak, Ozod aka, siz Shohruh Mirzoni qora sochlari bilan ko'rgan odamsiz, a? Ko'rganman. Qop-qora edi u payt sochlari. Farruh Karimov, marhamat sizning fikrlaringiz. Endi o'sha gap takroriy bo'layotgan bo'lsa ham o'sha gap. Ana ovoz, mana ovoz. Ustoz bergan. Yana men xursand bo'lib o'tirganimki, endi hali natijani bilmaymiz. Qanaqa natija bo'lmasin, men xursand bo'lganimki, shu O'zbekiston san'atkorlar qatorida juda o'zini yorqin, juda ham nima deydi, mahorati bilan o'rinni olgan mana Shohruh qo'shili desak bo'ladi. Ofarin. Rahmat. Ofarin. Katta rahmat sizga va jamoa ustozi Sevara Nazarxon. Marhamat.
mazza qilib ishlaganlar Sevara. Haqiqatdan. O'zi xuddiki biz birimizni topib olganmiz-da. O'xshaymiz. Kreativ bo'yicha turishi, vodiyligimiz. Bilmadim, xuddiki bitta volnadami yuramiz. Shunaqami, Shohruh Mirzo? Xuddi shunday. Kuchli xarakter, ham sozanda, shu hammasi o'sha og'zidan chiqadi, imенно instrumentlar bo'yicha ularga ravniy odam yo'q yoki kam. Tembr, ishlash, chidash, har tomonlama bu yigitga gap bo'lishi mumkin emas. Men sizga bilasizmi qanaqa niyat? Xo'sh. Shohruh Mirzo. Dunyoda aylaning, iltimos, bo'ptimi? Xo'p bo'ladi. Kerak bunaqa ovozlar. Juda ham ajoyib tilak. Men finalda bunaqa tilak eshitaman deb o'yladim. Shohruh Mirzo, aylanib kelgin degan tilak bo'ldi. Bir-ikki marta bor. Ya, haqiqatdan sayohat qilish kerak. Va ana endi siz aytadigan gaplaringiz bo'lsa, marhamat. Juda o'rinli vaqtda gapirib olish to'g'ri kelib qoldi. Aynan payti Sevara opa sizga rahmat. Tanlaganingiz uchun birinchi o'rinda. Va barcha bizni guruhdoshlarimiz 12 kishi nomidan sizga rahmat aytaman. Ularga bizga chidaganingiz uchun. Chunki bizni hamma jamoada ham bir xil ishlandi, hamma ustozlar bir xil qaraldi, lekin endi bizni jamoamiz ichidagi voqealar men o'zim ijodkor bo'lganim uchun kimni so'ksangiz, kimni yaxshilasangiz, kimga xursand fikr bildirsangiz, ana shu prosesda, shu jarayonda men o'zimga olib mana finalga yetib keldim. Bu hammasi siz yordamingiz bilan. Va barcha ustozlarga rahmat aytaman, barcha e'tiborlaring uchun. Barcha yoshlarga, biz ijodkorlarga qilinayotgan turgan barcha sharoit uchun barcha ustozlarga rahmat aytaman. Rahmat. Молодец. Katta rahmat sizga Shohruh Mirzo. Faqat bitta iltimos bo'ladi, agar Sevaraxon sizni urishgan, so'kkan videolari bo'lsa tashlab bering. Chunki ovoz hali davom etadi, keyingi avlodga ham kerak bu videolar. Ular remix bo'ladi. Shakar. Remix qilamiz, xudo xolisa. Bo'ldi. Biz sizdan buni kutamiz. Sizga katta rahmat, natijalarni kutamiz. Rahmat.